Assalomu alaykum aziz opa-singillarim. Bugun juda ham kun bo'yi uborka, uy ishlari bilan ovora bo'lganim uchun qarasam, ovqatim juda ham kech qolib ketar ekan. Shuning uchun tez pishar tiftel sho'rva bilan somsa tayyorlashga qaror qildim. Birinchi ishi tiftelni sardagini solib qo'yishdan boshladim. Hamma uyingizda bor sabzavotlarni solasizlar, ozgina tomat, tuz, ziravorlarni qo'shib yaxshilab qovurib, ustiga bulyon yoki oddiygina suv qo'yib qaynatishga qo'yib qo'ydim. Tiftelli sho'rvasi shira tortgunicha muzlatilgan somsa xamirini olib, bo'laklarga bo'lib oldim. Yupqa qilib, juvalab, ichiga tayyor qovoli nachinkani solib, chiroyli qilib tugib oldim. Shoshilgan paytda bu somsa xamirlari ayni muddao. Hammasini tugib bo'lib, ustiga tuxum surib duxovkaga jo'natdim. Bolalarim qovoq somsa yemasligini inobatga olib, Musa tayyor go'shtli somsalarini ham listga qo'yib, duxovkaga jo'natib yubordim. Bu orada tiftelli sho'rvasi ham shira tortib ulguribdi. Endi tayyorgina tiftellani sho'rvaga solib 15 minutgina qaynatib olamiz. Tiftellarimiz pishgunicha issiqqina choylarni damlab dasturxonga qo'yib turamiz. Ustiga ko'katlarni sepib, tiftel sho'rvani suzishni boshladim. Juda ham hidlari zo'r chiqyapti. Issiqqina mazali go'shtlikkina tiftel sho'rvamiz tayyor bo'ldi. Issiqligida kosalarga suzib, dasturxonga tortdik. Bu orada go'shtli hamda qovoqli somsalar ham qip-qizarib pishib tayyor bo'ldi. Ko'rinishidan aytib turibdi qanaqa chiroyli hamda mazaliligini. Xamirlariga juda ham gap yo'q. Issiqqina choylar bilan maza qilib iste'mol qildik. Siz ham Musa yarim tayyor mahsulotlarini sotib olmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib buyurtma berishingiz mumkin yoki yoningizdagi do'konlarning barchasidan sotib olishingiz mumkin. Yoqimli ishtaha!